Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Mohi, nega bunday qildingiz? Kuyunib so'radi Azam uchrashuv chog'i. Va qizning parishon hamda g'amgin chehrasiga boqib davom etdi u. U sizga tajovuz qildimi? Nega indamaysiz? Shu onda qiz bu ahvolga tushib qolganidan ham ko'ra jinoyatga qo'l urib qo'yganidan ezilmoqda edi. U Azamga mungli boqarkan dedi. Azam aka, nega hayot bunchalik beshafqat? Azam uning qayg'uli nigohiga dosh bera olmay ko'zini olib qochdi. Hayot emas, odamlar beshafqat. Siz tushkunlikka tushmang. Eng kuchli advokatlarni yollayman. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa sizni oqlashadi. Bilaman, u sizni. Azam shu yerga kelganda nomusingizga deya olmadi. U sizga zulm qilmoqchi bo'lgan. Yo'qsa pichoqlashdek ish sizning qo'lingizdan kelmasdi. Mohigul indamadi, chunki uning bo'g'zini yig'i band etgandi. Azamning bu yerda o'tirishga ortiq bardoshi yetmadi. U agar yana ozroq o'tirsa yig'lashda qizga jo'r bo'lishi mumkinligini sezdi. Mayli Mohigul, men boray. Sizni bu yerdan chiqarib olishim uchun bor imkoniyatimni ishga solaman. Kerak bo'lsa dunyoni ag'dar to'ntar qilsam-da sizning oqlanishingizga erishaman. Sherzod qattiq jarohatlangan bo'lsa-da omon qoldi. Bu esa ayni damda sho'rpeshona qizning omadi edi. Mohigul buni Azamdan eshitib, bezovta qalbi biroz tin oldi. Ayni damda u o'z taqdiridan ham ko'ra Sherzodning omon qolishini Xudodan iltijo qilib so'ragandi. Chunki shundagina u qotil deb nomlanuvchi qora tamg'adan ma'lum darajada xalos bo'lib, vijdon azobidan qutulardi. Azam kuchli advokatlarni yolladi. Faqat Mohigulning ko'rinishida zarracha bo'lsa-da, zo'rlanishdan jarohat olish alomatlarining yo'qligi masalani chigallashtirdi. Noumid shayton deganlaridek, Azam haqiqatni oydinlashtirish maqsadida Burxon akani izlab kasalxonadan topdi. Ular kasalxona hovlisiga chiqishdi. O'g'lingizning ahvoli o'nglandimi? Azamning ilk savoli shu bo'ldi. Xudoga shukr, yaxshi, dedi qisqa kunlarda ezilish natijasida mung'ayib qolgan Burxon aka. Burxon aka, deya muddaoga o'tdi Azam. Qisqasi, men bu yerga Mohigul xususida kelgandim. Uning senga nima aloqasi bor? Ajablandi Burxon aka. U mening qaylig'im. Azam shu so'zni aytarkan yuragi beixtiyor entikib ketdi. Burxon akaning qovog'i yuldi. O'sha qalliging mening o'g'limning joniga suiqasd qilmoqchi bo'ldi. Bu suiqasd emas, o'z-o'zini himoyalash, dedi shartta Azam. To'g'ri, hamma ham o'z farzandini o'ylaydi. Lekin har kim haqiqatga tik boqa olmaydi. Axir o'ylab ko'ring. Shunday xokisor, ojiz qiz bekorga kuch-quvvatga to'la o'g'lingizni jarohatlaydimi? U tajovuz qilgan. Yo'qsa bu ish sodir bo'lmasdi. Qiz bola o'zidan o'zi yigit kishiga pichoq sanchishi mantiqqa to'g'ri keladimi? O'g'limning aytishicha, uni o'g'rilik ustida ushlab qolgan ekan. Chort kesdi Burxon aka. Azam e'tiroz bildirdi. Yo'q, Burxon aka, siz adashyapsiz. Unaqada o'sha o'g'irlangan ashyoviy dalil bo'lishi kerak edi. Mohigul esa tez yordam va militsiya yetib kelguncha uydan jilmagan. Burxon aka yog'och kursiga o'tirarkan boshini changalladi. Men Mohigulni o'z qizimdek ko'rardim. Ammo u mening ishonchimni oqlamadi. Azam og'ir bosh chayqadi. Men hayotimda Mohiguldek ko'ngli zilol insonni ko'rmaganman. U sizning ishonchingizni oqladi. Agar buzuq qiz bo'lganida ishonchingizni oqlamagan bo'lardi. Burxon aka, siz vijdoningizga quloq tuting. O'g'lingizdan surishtirib, haqiqatning tagiga yetishga harakat qiling. Yaqinda sud bo'ladi. Umid qilamanki, o'g'lingiz taraf emas, insoniylik taraf bo'lasiz. Azam shunday degach, hamon boshini changallab o'tirgan Burxon akaga yana bir qur nazar tashladi. So'ng uni tark etdi. Azam mashinasida ketar ekan, tuyqus xayoliga Salomat xola keldi. Bechora qariya nabirasining boshiga bunday ko'rgulik tushgach, qay ahvolda ekana? Yaxshisi borib undan xabar olay. U shunday o'y bilan rulni o'nga burdi.
Mashina ko'zlangan manzil tomon shamoldek yelib ketdi. Agar Azam salomat xolani oldin ham ko'rganida edi, kampirning nechog'lik o'zini oldirib, mung'ayib qolganini payqagan bo'lardi. Salomat xola bu notanish yigitni tanimadi. Azam o'zini tanitgandan so'ng qariya, "Ha-ya," dedi mungli ovozda. "Keling bolam, o'tiring. Sog'ligingiz yaxshimi, xola?" Xol so'radi Azam ko'rpachiga o'tirarkan. "Sog'lik qursin. O'lmadim, qutulmadim," dedi Salomat xola, hayotning zalvorli yuki egib qo'ygan boshini sarak-sarak qilgancha. "Unaqa demang, xola. Hali hammasi yaxshi bo'ladi," deya Azam kampirga dalda berdi. Ayni chog'da bu mudhish hodisadan nihoyatda ezilgan Salomat xolaning ko'ngli daldaga muhtoj bo'lgani bois yig'lab yubordi. Uning dol bo'lib qolgan yelkasi yig'idan silkinarkan derdi. "Hammasi meni deb bo'ldi. Bechora nabiram meni davolatish uchun uzun-uzun tinmay mehnat qildi. Oqibatda boshi baloga qolib, endi qamoqxonada o'tiribdi." Azam Muhigulni o'sha birinchi uchratgan onidagi mehnat qilayotgan holatida ko'z oldiga keltirarkan yuragi allanechuk bo'lib ketdi. "Xola, ko'p kuyinmang. Mana ko'rasiz, nasib qilsa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Zo'r advokatlarni yollaganman." Azam shunday derkan, keyingi paytlarda o'zi ham bu ish samara berishiga istihola qila boshlaganini o'ylab ezildi. "Sud ham bo'larkanmi?" Salomat xolaning savoli Azamni sergaklantirdi. "Ha, 3-4 kundan keyin." Salomat xola ko'z yoshlarini artarkan, nimadir esiga tushib, qiynalib o'rnidan turdi va og'ir qadam tashlagancha ichkari xonaga kirib ketdi. U birozdan so'ng qo'lida bir parcha eskirgan varaqni ko'tarib chiqdi. "Mana bu qizim Matlubaning manzili. Matluba Muhigulning onasi. U qizining boshiga shunday musibat tushgan kunda yonida bo'lishi kerak. Bolam, sendan iltimos, shu manzilga tezda telegramma jo'nat." Azam irg'ib turdi. "Telegramma deganingiz nimasi?" "Shaxsan o'zim borib olib kelaman." "Qani, Buxoroda ekanmi?" "Mayli xola, oq fotiha bering." Salomat xola qaltiroq qo'llarini duoga ochdi. "Iloho omin, umringdan baraka top. Yaratganni o'zi yarlaqasin. Baxtli, saodatli bo'l. Yaxshiliging Xudodan qaytsin." Azam duoga qo'l ochib turar ekan, duoning "baxtli, saodatli bo'l" deya aytilgan jumlalari nafaqat o'ziga, hatto Muhigulga ham taalluqli ekanini o'ylarkan, yuragi entikib qo'ydi. Azam kechasi bilan uxlamay mashina boshqarib toliqqan bo'lsa-da, ruhi tetik edi. Chunki u ayni damda sevgilisining onasi Matluba opani olib qaytayotgandi. Voqea hodisadan voqif bo'lgan Matluba opa qattiq qayg'urib, bor hasratini mashina boshqarib kelayotgan Azamga sochardi. "Agar ko'z oldimda yurganida shunday bo'lmasmidi? Lekin o'zimdan ham o'tdi. Uni tashlab ketdim. Ammo menga ham oson emasdi. Axir juda yosh edim. Men ham boshqa ayollarga o'xshab, boshimda erim bo'lishini xohladim. Undan keyin Muhigulni onamga o'yinchoq bo'ladi deb o'ylagandim." Azam ayolning bu hasratlarini eshitarkan, "Siz qizingizdan ko'ra ham o'zingizni o'ylagansiz," degisi keldi-yu, biroq haddi sig'madi. Salomat xola qizini quchoqlab, boshiga ohista mushtlab yig'lar ekan, "Bag'ri tosh, nega yo'q bo'lib ketding? Hech bo'lmasa qizingni o'ylamadingmi?" dedi o'kinib. Matluba opa ham yig'ladi. "Oyjon, nima qilay? Erimning qoshqovog'idan o'tolmadim. Ayniqsa bola chaqa tashvishi meni bog'lab qo'ydi." Azam ona bolani chetdan kuzatarkan, bu ayanchli manzaradan yuragi siqildi. So'ng mehr va gina ovozidan larzaga kelgan xonadonni tark etdi. Muhtasham sud zali binosiga yig'ilgan ulamon ichra har xil tuyg'u hukmron. Kimlardir tomosha talab, kimlardir achingan, kimlardir esa ko'nglida hayratni his qilmoqda. Ammo hech kimning bunday nozik xilqatning qo'lidan odamni pichoqlashdek ish kelishiga ishongisi kelmasdi. Azam ikki militsioner qurshovida chiqib kelib, ayblanuvchi kursisiga borib o'tirgan Muhigulning ayanchli ahvolini ko'rgach, ruhan ezilib ketdi.
u mahbubasini bu ahvolda ko'rgandan ko'ra o'sha militsionerning to'pponchasidan o'q yeb o'lgani afzal edi. Mohigul boshini ham qilib o'tirarkan, "Qizim," degan ovozdan boshini ko'tardi va ko'zlarida yosh halqalanib turgan onasini ko'rdi. Bolidasi uni bu ahvolda ko'rganidan isnod qilgandek battar boshini ham qildi.